Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlarga Telegram va Telegraph messenjerining farqi haqida gaplashib o'tamiz. Bizning kanalimiz Hacker.uz xix, ya'ni oxirida xix so'zini yozsangiz chiqadi. YouTube va Telegramdagi kanalimiz siz uchun ochiq. YouTube kanalimizdan ko'rayotgan bo'lsangiz, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Like yoki yoqmagan bo'lsa dislike qo'yishingiz mumkin. Qani bo'lmasa, boshladik. Mana aziz do'stlar, bu Telegram messenjeri oddiy Telegram yangi versiyadagi messenjer hisoblanadi. Bu yerda mana do'stlar faqat shu ular sozlamalar, nastroyki, ya'ni izobrazheniye, zvonki, kontakti, sozdat kanal, sozdat sekretni chat, sozdat gruppa degan ular bor. Sozlamalar bor. Pastda priglasit druzey i vaprosi o Telegram degan joylari ham bor. Buning unisi nastroykasi biroz kamroq ekan, faqat nastroyka degan joyi bor va bu yerdan uvedimleyni zvuk konfiguratnost danni i pamyat nastroyki chatov ustroystvo yazik i pomish bor xolos. Bu yerdan biz agar ba'zi narsalarni qilmoqchi bo'lsak, kod qo'ymoqchi bo'lsak kiramiz, kodni bossak bizda faqat pin kod va parol turidagi kodlar mavjud. Ammo bu bizning Telegramda kamroq u ekan. Nastroykasi bor ekanligidan dalolat beradi. Qulayligi kamroq ekan. Bu bilan men Telegram yomon, Telegraph yaxshi demoqchi emasman, ammo Telegramda 5 yo'lakchalik kod qo'yish mumkin. 25 ta nuqtacha hisoblanadi mana. Bu 4 yo'lakchalikni men qo'yganman. Bu yerda mana so'zlamalarda juda qulayliklar ko'p. Yuklab olish messenjeri, fayl messenjer, toifalar, timeline, talab olinganlar, yana qolgani yangi chat, yangi guruh, yangi maxfiy suhbat, yangi kanal, bular bor edi, lekin kontaktlar, kontaktning o'zgarishlari, ip topuvchi maxsus kanal, kontakt, qo'ng'iroqlar va qolgan bu yerdan ketgani esa Telegram u bilan bir xil. Telegram messenjeri bilan bir xil, mana so'zlamalari Telegram so'zlamalari. Lekin Telegraph so'zlamalariga kirsak, bu yerda asosiy chatlar ro'yxati, chat, uzatish, profil, kontakt, bosh menyu, xotira, qoralamalar, bildirishnoma, bildiruvchi xabarlar, uzatilgan xabarlar, kontakt o'zgarishlari, maxsus kontaktlar, multi account va avto javob degan joylari. Keyin yana kod yoki tasvirli kod, qulflangan chatlar. Ha, ko'rganimizda tasvirli kod va kod bor edi. Kodga kirsak, bizning hozirangi kodimiz deramiz. Mana kodga kirsak, pin kod, parol va tasvirli kodlar mavjud. Telegram messenjerida esa pin kod va parol bor edi faqat. Tasvirli kodga kirsak, yana 4 yo'lakchalik kod hisoblanadi. Men o'z kodimni yana boshqadan qo'yaman va tasdiqlashni bosaman. Yana bir marta tasdiqlash va mening kodim qo'yildi. Mana aziz do'stlar, kodim qo'yilgan. Demak, Telegraph messenjerda imkoniyatlar ko'proq. Endi akkaunt qo'shish masalasiga kelsak, akkaunt qo'shishda Telegraph messenjerda bot tekkani orqali ro'yxatdan o'tish degan joyi bor va proxy so'zlamalari bor. Agar bot tekkani orqali ro'yxatdan o'tish qilsak, birontan bot farqlaridan bot ochamiz va tekkani yuklab o'zimizga qilsak, bot bo'lib kirishimiz mumkin. Endi Telegramni ko'ramiz. Telegramda shu u bormikan? Avval zabavit akkaunt degan joyni bosamiz. Ha, aytgancha, Telegram bilan Telegraphni yana bir farqi, Telegramda o'zbek tili yo'q. Uni yuklab, keyin o'zbekcha qilishingiz mumkin. Lekin Telegraphda rus tili yo'q. Shunisi ikkalasida muammo. Bu yerda faqat kontakt orqali kirish mavjud ekan. Bot tekkan yoki proxy so'zlamalar degan so'zlamalar yo'q ekan. Faqat bironta sim karta olasiz va o'shandan ro'yxatdan o'tasiz. Bu yerda yana ba'zi so'zlamalar kam, faqat mana u kabi tun unisini qo'yish mumkin. Endi nastroykasidan ichidan nastroyka chatov, ya'ni orqa fonni qaraymiz. Qani orqa foni qimirlaydigan bo'ladimi?
Vibrat galereya qilsangiz bo'ladi, men shundan yaxshiroq rasm olmoqchiman. Mana o'zi ochilyapti. Aziz do'stlar, bu Telegramda men ko'rsatganda orqasiga qimirlaydigan fonni, mana Divizhenie degan joyni yoqsangiz qimirlaydigan bo'ladi. Bu yerda ham shu bor ekan. Va xirillashtirish. Uyda ham bor edi xirillashtirish. Ustanovit fon qilsak yana o'rnatiladi, bizga kerak emas va shunday qilib olsangiz bo'ladi. Rasmlarni lekin faqat galereyadan shu tarzda yuklab qilsangiz bo'ladi. Telegrafda esa bironta rasmni ko'rdingizmi, uni yuklamay turib, galereyaga yuklamay turib qilsangiz bo'ladi. Shunda yonchasini bosasiz va orqa manzaraga qilsangiz birdaniga o'zi kirib o'tirish ham shart emas. Telegramni qulayliklari ko'proq, Telegrafni qulayliklari ko'proq ekan. Lekin Telegram yaxshi. Keyin mavzu so'zlamalari bor. Bu o'sha orqa fon degan orqa fon va boshqalar. Bu alohida berilgan bu yerda. Alohida berilgan va keyin akkaunt to'xtatish bu yerda ham bor, u yerda ham lekin bor. Avval yo'q edi, keyin Telegraf messenjeri bir narsada oldinroqda edi, lekin Telegram messenjerida hozir yangi versiyalarda Telegramda ham paydo bo'lgan. Masalan, kanal ochdingizmi? Kanalda muhokama qilish, ya'ni gruppani qo'shib qo'yish mumkin. Pastda keyin muhokama qilish degan joy chiqadi. Sizlarga ko'rinadi, menga ko'rinmaydi. Ammo Telegraf messenjerida bu yo'q edi. Lekin endi paydo bo'lgani haqida gaplar bor. Qanday o'zi ko'rmas. Mana obsuждение. Kiramiz va bu yerda o'sha muhokama qilish deganni o'rusasi yozilgan. Bu yerda ham paydo bo'ldi, avval yo'q edi. Sizlar bilan mana shuncha narsani o'rgandik, Telegram bilan Telegrafni farqini o'rgandik. Telegramda kamroq so'zlamalar borligini ham bildik. Bu bilan men Telegram yomon, Telegraf yaxshi yoki Graf messenjeri yaxshi demoqchi emasman, lekin qulayliklari unda ko'proqligi hammamizga ayon bo'ldi. Sizlar bilan Saydin Negmatov bo'ldi, Hacker UZ Xix kanaliga o'z do'stlaringizni chaqirishni albatta unutmang. Hali hammasi oldinda, biz bilan qoling. Sog' salomat bo'ling.